Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari, xush kelibsiz. Sobiq mansalisti Zohid Rizqiyev ahvoli haqida singlisi yangi xabar bilan bo'lishdi. Assalomu alaykum, sog'-salomat yaxshimisizlar? Oxirgi kunlar stressdaman, tushkunlikdaman. Shu sabab hafsala ham qila olmayapman. Duoingizlar uchun rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Bugun oyimlar ko'rgani kirdilar, lekin salkam bir haftadan beri yotibdilar. Uyg'onganlari yo'q. Allohdan umidimiz faqat ertaga uyimizda haqlarga qurbonlik so'yishadi. Duoda bo'lib turinglar, iltimos. Alloh suygan bandasiga dard berar ekan. Avariya kuni ham oyimlar xuftonni kechroq ham o'qisa bo'ladi. Bor ishlaringni bitirib kelgin, kelib o'qib olasan. Kech qolasan degan ekanlar. Ular yo'q, namozni o'qib ketaman deb tahoratlarini olib, xufton namozini o'qib chiqib ketgan ekanlar, deya izoh qoldirgan singlisi. Kanalimiz nomidan xonanda Zohidga Allohdan shifo so'rab duo qilib qolamiz. Azizlar, kanalimizni kuzatishda davom eting. Sobiq qumman xonandasi Zohid Rizqiyev haqqiga duo qilishda davom etaylik. Videoni tarqalishi uchun like va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Shunda keyingi ma'lumotlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz.